Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Sog'lom turmush klinikasidagi navbatdagi bemorlarimiz bilan suhbat olib boramiz. Bugun 10-iyul 2023-yil. Bemorimiz Ravshan akamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bizi qayerdan eshitib keldinglar va doktor Shukrullo Jalilovni oldiga qanday shikoyat bilan keldinglar? Shu haqda va o'zlaringni tanishtirib o'tsalaring. Biz bir qator balansalardan bo'lib chiqdik. Shu klinikani ko'pchilik tavsiya qilganligi uchun shu yerda so'rab to'g'ri keldik. Ukamiz bundan 1 yil oldin shu muzlamada orqa miya bilan yiqilib, sekin-asta hozir shu qo'l oyoqlari qiyinlashib qoldi, ishlash sharoitlari qiyinlashib. Hozir bugunga kelganda endi shu bemorol o'zi ovqatlanish nimasiga imkoniyatiga ega emas, shu yordam berilyapti. Shunga endi shu yerga shifo istab keldik, shu maskanga. Xudo xolosa, endi yaxshi niyatda keldik. Demak, Shukrullo Jalilovni qabuliga shifo izlab keldinglar. Ilohim Alloh shifosini bersin. Demak, Ravshan akamiz o'zi mustaqil harakat qila olmaydi. Va o'sha ovqatlanishlarda ham muammolari bor. Yana qanaqa muammolari bor? Til sohasi gapirishda qiyinchilik. Tushunarsizda endi. Masalan, tushungani ozgina qiynalmas. Oldin yaxshi gapirardi. Bundan bir oycha oldin ham tillari o'z bemalol ovqat yeb, o'zi hech tashqariga kelishlarga ham o'zi qiynalmasdi. Bemorlarga shu narsalar qiyinchiliklarga duch kelib turibmiz hozir. Shunga endi shu yerdan shifo istab kelganmiz. Hurmatli obunachilar, qo'llaringizni duoga ochib Ravshan akamizga Allohdan shifo so'rab qolasizlar va bir dona like'larni ayamaysizlar. Bu o'sha like bosganlaring Ravshan akamizni sog'lig'iga ilohim tezroq sog'ayib ketsin degan niyatlaringni qilganlaringni bildiradi. Va xudo xolasa navbatdagi qismda Ravshan akam o'zini ovqatlanib avvalgidek dadil tetikligi bilan harakatlanishini va o'zlari mustaqil ravishda ovqat yeganlarini eshitamiz xudo xohlasa. Ilohim Alloh shifo bersin. Sog' bo'linglar, Alloh shifo bersin. Yana bir marta rahmat.